Kelin salom, kelin salom. Ha! O'g'il tug'dim deb kerilgan, kelinni siqib semirgan, erini umrini yemirgan qaynonasiga salom. Oho, oho, yo'talgan, to'yga deb qarz ko'targan, so'ng Rossiyaga ketvorgan qaynotasiga salom. Ro'zg'orni отдельный qildirgan, o'rtaga devor urdirgan, aka ukani judo qilgan ovsinlarga salom. Yigitlarning beboshi, salkam 40da yoshi, qiz chiqardi sinfdoshi, kuyov bolaga salom.